Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugungi mavzumuzning mavzusi birinchi guruhning elementlari. Mana rejaga qaraydigan bo'lsak, birinchi guruh elementlarining umumiy tavsifi, ikkinchi guruhda atom, ikkinchisi demak, guruhda atom radiuslari va ikkinchisi demak, guruhda atom radiuslari va ionlanish potensiallarining o'zgarishi, atomlarning valentligi va oqsanish darajalari. Uchinchi rejamiz birikmalardagi kimyoviy bog' tabiati, oddiy moddalarning kimyoviy xossalari, oltinning zar suvga erishi. To'rtinchi rejamiz mis 1-2, kumush 1-2 oksidlari xossalari, kislota va ishqorlar va suvga ta'siri. Mana mavzuning texnologik xaritasini demak biz keltirganmiz. Shuning uchun bu yerda endi mana bu sizga ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rinyapti nimadan. O'tadigan bo'lsak, birinchi guruhning elementlariga mana mis, kumush, oltin kiradi. Demak, bularning tartib raqami mana bu yerda atom og'irliklari va elektromagnetliklari keltirilgan. Demak, ularning umumiy elektron formulalari konfiguratsiyasiga qaraydigan bo'lsak, demak, ularda n(n-1)(n-1)d(n) shaklda bo'ladi. Demak, ular ya'ni mana bu tashqi pog'onadagi s elektronning bittasi ichki pog'onadagi d orbitalga qulagan bo'ladi. Natijada mana ko'rinyaptiki, D esa D10 shaklida o'tib qoladi va bu o'ziga xos turg'unlikka ega bo'ladi. Asosan bularda gibridlar nimasi qanaqa bo'ladi? Mana oksidlanish darajalari odatda oksidlanish darajalari 0, plus 1, plus 2 va plus 3 oksidlanish darajalarini namoyon qiladi. Karbonatsion soniga keladigan bo'lsak, kompleks birikmalardagi koordinatsion soni 2 yoki 4 bo'ladi. 2 bo'lgan vaqtda, demak, gibridlanishi sp gibridlanish chiziqli. Agar 4 bo'ladigan bo'lsa, demak, bu ikki xil holatda bo'lishi mumkin. Bu qaysiki, masalan, sp2d gibridlanish kvadrat shaklida va sp3 gibridlangan tetraedr shaklida bo'lishi mumkin. Bunaqa birikmalar olingan. Xo'p, mana xo'sh S1D 10 bo'lgan holatdagi mana NP0 bo'sh turibdi bu yerda. Mabodo mana bu yerdan bitta elektronimiz mana bu NP ga o'tadigan bo'lsa, mana S2D9 holatiga keladi. Undan keyin esa mana yana S2D9 holatlarida ham nima elektron konfigurasiyalarini ko'rsatib o'tyapti. Oksidlanish darajalari. Demak, oksidlanish darajalariga keladigan bo'lsak, ular asosan plus 1, plus 2 va plus 3 oksidlanish darajalariga ega bo'ladi. Birikmalarda oksidlanish darajalarini namoyon qiladi. Mana misni, mis 1, mis 2 va mis 3 oksidlanish darajasiga ega bo'lgan birikmalar mavjud. Bundan ko'proq biz biladigan mana tabiatda barqaror bo'lgan birikmalardan biri plus 2 bo'lgan, mana barqaror ko'rinishda ko'riladi. Mana kumushda asosan barqaror oksidlanish darajasi, demak, bir valentli bo'lgandan keyin barqarorroq bo'ladi. Kumush 2 va kumush 3lar ham bor. Oltinga keladigan bo'lsak, oltin 1 va oltin 3. Oltin 2 esa endi beqaror. Shuning uchun barqarorrog'i mana oltin 3li birikmalarda shuna oksidlanish darajasi birikmalari barqarorroq bo'ladi. Demak, bu yerda mana hosil qiladigan oksidlanish darajasi plus 1 bo'lganda, plus 2 bo'lganda va plus 3 bo'lgandagi birikmalar keltirilgan. Mana bu yerdan ham ko'rinib turibdi, kislotaning zaryadi, o'sha qoldiq kislota qoldiq zaryadi minus 2 bo'ladigan bo'lsa, buniki plus 2 ga teng bo'ladi. Qanaqa kompleks birikmalar hosil qiladi? Ichki mana bu kompleks qanday bo'ladi, ligandi qanday bo'ladi, ichki sferasi qanaqa bo'ladi, tashqi sferasi qanaqa bo'ladi degan savollarga javob bermoqchi bo'lsak, birinchi o'rinda buni qanaqa kompleks birikma hosil qilishini bilishimiz kerak. Mana kumush oksidining ammiakdagi eritmasi, kumush xloridning ammiakdagi eritmasi yoki mis gidroksid ammiakdagi eritmasi, mana oltin 3 xlorid, oltin 4 xlorid deb yuritiladi. Mana oltin 3 xloridni xlorid kislotasi bilan ta'sirlashishidagi komplekslar hosil qilishi, mana
Oddiy moddalarga xasta kiradi. Demak, mis, kumush, oltin. Demak, bu yerda o'z-o'zidan ko'rib turibdiki, demak, bularning suyuqlanish temperaturasi, qaynash temperaturasi, barcha metallarda qanday xususiyat kuzatiladi, bularda ham xuddi o'sha narsa, o'sha xususiyat, o'sha qonuniyat saqlanib qolgan. Mana atom massasi ortishi bilan zichlik ham ortib boradi. Qaynash temperaturasi ortadi, suyuqlanish temperaturasi endi bir de konya sal buzladı mı? Bir kemer keyin yana qaytib ortgan. Demek baribir şu konyatga bo'ysunadi. Qanday qilib olamiz? Demek asosiysi demek buna misni olinishini bir nechta usullari bor. Ko'proq biz bunda hop mana piramidologiya usuliga ko'proq to'xtalamiz. Mana chunki halka pirid mana o'sha minerallar tarkibidagi bunu kumush yoki misni ajratib olishga biz harakat qilamiz. Xo'p, mana mineral tarkibida sulfit tabiatda sulfit ko'rinishida uchragandan biz yaxshiroq bilamiz. Shuning uchun buni avvalambor mana qo'shib qizdirib, krem tiroks va kislorod havo kislorodi bilan qo'shib qizdirgan vaqtimizda temir kislikat shlak hisoblanadi, oltin gugurt tiroks gaz va mana bu yerda demak bizda hozir bo'ladi mis ajralib chiqib. Bu birinchi usul bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi usul elektrokimyo usulida ham bevosita olishimiz mumkin. Mana suv deyilgan tuzlarni masalan yoki ikkinchi usuli metallarni siqib chiqarish, ya'ni metallarni aktivlanish qatorida joylashgan tartib joyiga ko'ra o'zidan keyingi har bir metal o'zidan keyingi metalni frekvensiya tartibidan siqib chiqara oladi. Gidrometallurgiya usuliga aniqroq aytadigan bo'lsak, gidrometallurgiya usullarini ham olish mumkin. Demak, ko'rsatib o'tilgan metallarni olishni 3ta usuli deydigan bo'lsak, demak, mana bu misni har 3chala usulda ham olishimiz mumkin. Demak, buni sulfidini mana bu krem tiroks va kislorod bilan qaytarish yoki mana mis 1 sulfidni yoki mis 2 sulfidni masalan oksidlab oksidlagandan so'ng oksidosil oksidlangandan so'ng oksidosil qiladi. Bu oksidni qaytaruvchilar yordamida, masalan vodorod yordamida qaytarib ham demak mis olishimiz mumkin. Kimyoviy xossalarga qaraydigan bo'lsak, kimyoviy xossalari. Xo'p. Mana zar suvi plus 3 gacha deymiz. Demak, oltin plus 3 gacha zar suvda. Endi hozirchalik mana oltinning yagona bu erituvchisi bu masalan, nitrat konsentrlangan nitrat va konsentrlangan xlorkislotalar eritmasi. Xo'p, bunda zar suv bu aralashma zar suv deb yuritiladi. Mana bu yerda 64 xlorid hosil bo'ladi kompleksi va NO gazi ajralib chiqadi. Ba'zi adabiyotlarda oltin 3 xlorid, NO suv ham chiqqan. Bu yerda endi xlorid kislotaning miqdori ko'p bo'lganligi uchun oltin 3 xlorid qaytib yana xlorid kislota bilan ta'sirlashadi va natijada oltin aurum H aurum xlor 4 hosil qiladi kompleksi. Selenat kislotasida masalan plus 3 gacha mana bunda ham reaksiya kirishadi. Yoki mana ishqoriy muhitda plus 1 gacha oksidlanadi. Qanday? Mana ta'sir ettiradigan bo'lsak, mana komplekslarni hosil qiladi. Bu yerda oksidlanish darajasi masalan plus 1 ga teng bo'ladi. Xo'p, mana sianidli usullar bor. Demak, bularda yana metallarning kuchlanish qatoriga qaraydigan bo'lsak, har bitta nimani mana elektrod potensial, ya'ni normal sharoitdagi o'sha nimasi hisoblangan potensiallari, demak, bu yerda oksid, demak, potensiallar musbatdagi qancha ortib boraversa, metalni passiv metal shuncha passivlashib boradi. Ya'ni mis, kumush, oltin qatorida metallarning aktivligi pasayadi. Mana shu ikkisi konsentrlangan kislotalarga ta'sir ta'siri yoki suyultirilgan kislotalarga ta'siri bilan bir agar tanib chiqadigan bo'lsak, xo'p, mana misga konsentrlangan sulfat kislotasi ta'sir ettirsak, demak, bu o'z-o'zidan reaksiya sodir bo'ladi. Mis 2 sulfat, oltin gugurt tiroksidi va suv chiqadi. Konsentrlangan nitrat kislotasi ta'sir ettiradigan bo'lsak, mis 2 nitrat, NO2 suv. Xuddi shu nimani o'ziga, masalan, suyultirilgan nitrat kislotasi ta'sir ettiradigan bo'lsak, xo'p, bu yerda ham mis 2 nitrat, NO suv hosil bo'ladi. Kumushda ham xuddi shu holat kuzatiladi. Demak, ular vodoroddan keyin turganligi uchun, demak, kislotalar eritmasdan, mana shu plus
Direksiyon dikkatini kursatılgan vaxtda demek bu kisatalar eritmezsen vodorodunu sıkıp çıkara olmaydı. Sudan doğrudan doğru vodorodunu sıkıp çıkara olmaydı. Şu üçün bunlar pasif metal vodoroddan kim bu? Evet. Kislorodlu birikmeleri, ularda mas yuvarlanış temperaturası, rengi, amfoter amfotermasligi. Demek bunlar hakkında kısaca malumot getirgenimiz de bana bir yerde kislorodlu birikmeler mısınigi, kumuş ve oltunning kislorodlu birikmeleri getirilgen. Mana o'sha birinchi guruhning delimitlariga kiradigan elementlarni, qaysi elementlar kirishini biz yaxshilab bilib o'rganib oldik. Demek bana bunlarla kimyo hosalarımız şema görünüşte veriyemiz. Mesela konsentrelenen sulfat, oltundan taşkara. Demek yok ki bana galogenle bulan kanakalın bulan hosaladı. Fitari, diadit bana uglerod, vodorod, azot bulan bunlar reaksiyaya girişmeydi. Eşkori mühitte oksajı kompleks hosaladı. Demek nitratisi zar suda oltun eriydi. Tabiatta tar karşı ve muhim mineraller. Yer kabuğu da mesela 6.01% masaj atan mas, yani bir önde resmiz 5% masaj atan kumuş. 5 önde resmiz 5% masaj atan altın tar kalıyor. Bana yani bu minerallerine altın bana tuğma malarını kuradigen bu şey. Karayında bana azaldan şey, insoniyat payda bugünden malum bir vaxttan keyin ama insoniyatda bu minerallarga, bu qimmatbaho metallarga bo'lgan qiziqishi ortib, borgan sari ortib boryapti. Hozirgi kecha kunduzda ham yana bunga bo'lgan talab, ehtiyoj ortib, buni narxi oshib boryapti va hokazo. Mana qarang, ko'rganda insonning ko'zi quvnaydi. Mana bu oltinni qanaqa tug'ma nimalari, parvalar. Bular insoniyatga kuch bag'ishlaydi. Shu uchun qanchadan qancha mana oltin qozadigan, oltin qozib olinadigan konlar mavjud, boshqa nimalar. Mana bu shu ma'lumot sifatida aytib o'tay, demak bizni mana O'zbekistonda asosan Navoiy shahrida, mana Muruntovda shu yerda karyera bor. Demak bunda chuqurligi 600 metrga yaqinlashgan. 580 neçe metrelerde de bana şu intervalda demek çukurluğa kırıp şunun terkibinde altın zarasalarını demek bir olsa fiziksel işlevi bir işi yürü bilen acıratı olur ne yaptı oldu kumuşu hem altın hem mısın hem ve başka metallara kudu şu usulde acıratı olur ne yaptı bana minerallara yani bu yani total götürmeyi var bana minerallara karayın kançalik troyla kançalik insanını özüge cəlb qıladı. Bu yan bir indi təbiətdə insanga bölgən inamı. Mana səni usulda altın və kümüş olmuş. İndi bu sal numara usul, mana ekologiyaya, başqa numaraya təsir qıladigan usul, lekin olsa bo'ladi. Mana sianid usul, asosan sianid kislotadan foydalanilgan, lekin hozir kecha kunduzda natriy sianidlardan foydalanadi va bu yerda o'sha metallni kompleks hisoblanadi. Hosil bo'lgan kompleksga o'rtacha aktiv metal mana rux ta'sir ettirgan vaqtimizda demak o'sha bizga kerakli bo'lgan element metal erkin holda ajralib chiqadi. Ortiqcha qolgan ruxni yo'qotish uchun biz eritmaga o'sha aralashmaga xloritsiyat ta'sir ettirgan vaqtimizda xloritsiyatda rux bilan reaksiya kirishadi. Lekin hosil bo'lgan kumush yoki oltin bilan reaksiyaga kirishmaydi. Mana bu yerlarda endi qarang, mana qanday qilib tug'ma oltinning konlari, o'sha parodalari, shunaqa nimalari bor. Demak, ular qanday qilib ajratib olingan? Endi azal-azaldan deb bekorga aytmadik. Demak, haqiqatan ham bu bunga qiziqish juda ham azaldan ma'lum bo'lgan. Demak, mis biroksidining kimyoviy xossalari qanday bo'ladi mana? Mis biroksidi masalan, gidrazin ta'sir ettirgan vaqtimizda nima bo'ladi? Mana ta'sir etsa mis bir oksid demek, mana şu usul ne olmalı? Azot, su olsa burada demek olmuş. Biz de eğer buna kimyo hastalar yakar edigen musa, demek mis bloksidi sulfat kisete konsantrelengen yok. Sulfat kisete uzun tahsil edigen musa, mis ve mis sulfat su. Eğer klarit kisete olsa, klarit kisete. Mana bu şekillerde ötedi. Mis 2 hidroksit demek olmuşa kanaya. Bunu doğrudan doğru suga mis ta'sir ettirib olib bo'lmaydi. Demak, bunu tegishli tuzlarga ishqor qo'shgan vaqtimizda demak, bunda mana shu mis gidroksidi hosil bo'ladi.
Mana bu musgidroksitni amfoterligini qanday bilsa bo'ladi? Mana kislota bilan ta'sirlashgan vaqtida va ishqor bilan ta'sirlashgan vaqtida sog'adi. Demak, yuqori haroratda qizdirgan vaqtimizda o'z aslida ko'k rang, shu uchun mana rangga qarang, keyin qizdirgan vaqtimizda qora rangni hisoblayman. Mana jarayonlar bevosita sizga yaqqol ko'rinib turibdi. Demak, shu asosda buni to'g'ri tushunish kerak. Mis plus 2 ionning kompleks birikmalari, demak, mana qanaqa xulosa qiladi? Asosan SP3D2 oktaedr shaklida bo'ladi mana. Koordinatsion soni 6 ga teng. Demak, bularni olinish tartibi mana qanday bo'ladi? Sharoiti qanaqa bo'ladi? Muhiti qanaqa bo'ladi? Demak, bular haqida kompleks birikmalar mavzusida to'xtalib o'tamiz. Kompleks birikmalari, mana akva kompleksları, amiakatlı kompleks bunlar. Demek, mana ko'ryapsiz hammasi rangli kompleks birikmalarni hisoblanadi. Oksidlovchilik, qaytaruvchilik xossasiga qaraydigan bo'lsak, mana yod eritmasi aytganimizda mis bir yod va yod oksidi bo'ladi. Demak, yumshoq oksidlovchi. Suspenziyasi mana ditanatlarni hozir bo'lishida, kompleks birikmalarni hozir bo'lishida, demak bu biz bilishimiz mumkin oksidlovchi yo qaytaruvchi xossasini namoyon qilganini. Xo'sh, mana kumush haqida to'xtalsak, kumushning tuzlari, kristal gidrat bo'lsa qilmaydi. Suvda eriydigan tuzlari qaysi? Mana bular suvda eriydi. Mana suvda erimaydiganlari asosan fosfatlar, sulfatlar bo'ladi. Mana kompleks hisoblanadi. Demak, kumushni xossalarga o'tadigan bo'lsak, mana kumush sulfit eruvchanlik ko'paytmasi berilgan mana shunchaga teng. Kumush gidroksid, beqaror porsilan, kumush oksid va alumina. Demak, bizga sizga agar mana beradigan bo'lsa, yana shu kumushning o'zi havo kislorodi ishtirokida havodagi vodorod sulfidi bilan qorayib qoladi va mana kumushdan bu metallardan qanchadan-qancha uyuri zo'r buyumlari va taqinchoqlar, zeb ziynat uchun qo'llaniladigan va turli xildagi detallar tayyorlanadi. Demak, bularni turmush tarzida, hayotimizda juda ham qo'llanish sohasi juda ham ko'p. Shuning uchun bunga bo'lgan ehtiyoj borgan sari ortib boradi. Aholi sonining ortishi bilan bunga bo'lgan ehtiyoj va talab ortib boradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.